Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün Arap dilinden 8. dersimizni başlayımız. Dersimiz avvalı da Muhavara fanıdan Hayye netekellem billugatil arabiyya kitabıdan Fi matari taşkand mavzusunu organamız. Fi matar taşkand Taşkent Aeroportida. Ana al-an fi matar Tashqand ad-Duwali. Men hozir Toshkent xalqaro aeroportidaman. Men hozir Toshkent xalqaro aeroportidaman. Demak, ad-Duwali Duali bu xalqaro degan ma'noni beradi. Huwa matar kabir. U katta aeroport. Kabir demak katta degan ma'noda. Sayyarati xorijal matar. Sayyarati xorijal matar. Mashinam aeroport tashqarisida. Demak sayyara yengil avtomobil, ya'ni mashina. Xorij tashqarisida. Nahnu al-an fi salati al-intizar. Nahnu al-an fi salati al-intizar. Biz hozir kutish zalidamiz. Sala zal ma'nosida intizor kutish. Ana fi intizori sadiqi va usrati. Ana fi intizori sadiqi va usrati. Men do'stim va uning oilasini kutyapman. Demak, mana bu yerda mening do'stim bo'lgani uchun yo bilan yoziladi. Ana fi intizori sadiqi va usrati. Men do'stim va uning oilasini kutyapman. Ismu sadiqi Mahmud al-Farghani. İsmu sadiqi Mahmud al-Farghani. Dostumning ismi Mahmud Farghonalik. Huwa qadim min ar-Riyad. Huwa qadim min ar-Riyad. U Riyozdan kelyapti. Riyoz Arabistonni rasmiy poytaxti. Sadiqi rajul a'mal. Sadiqi rajul a'mal. Dostum ishbilarmon. Demak, rajul a'mal ma'nosi ishbilarmon degan ma'noda. Humul an ma'a dabitil javazat. Ular hozir pasport tekshiruvchisi bilan birga. Demak, dobit bu ofitser, zobit ma'nosida o'zbek tili bilan bir xil. Al-javazat demak pasport. Javazu safar bo'lsa pasport bo'lardi. Pasport tekshiruvchisi bilan birga. Va ba'da zalik ma'a mufattish al-jumruk. Va ba'da zalik ma'a mufattish al-jumruk. Undan keyin bojxona tekshiruvchisi bilan birga bo'ladi. Ya'ni undan keyin bojxona tekshiruvchisini oldiga boradi degan
ma'noda. Demak, pasport tekshirilganidan keyin bojxona tekshiruvidan o'tadilar ular. Va ba'da zalik ma'a mufattishil jumruk. Muhovara fanidan mana shu darsimiz, demak buni yod olib mustaqil gapirishga harakat qilamiz. Ana endi Mabda'ul Qiro'a kitobidan biz o'tgan darsimizda 5-chi darsni o'tgan edik. Unda lug'atlarni yana bir bor takrorlab olamiz. Bunda talabalarimiz yordam berishadi. Demak, birlari Muhammad Mubin Ta'al Ukhruj ila lavha doskaga chiqing. 5-chi dars arab tilida nima bo'lardi? Ad-darsul khamis. Barakalla. Shkaf Xizanatun. Qattiq x bilan Xizanatun. Xizanatun. Qattiq x. Xizanatun. Kravat Sarirun. Uxlayapti. Yanamu. Uxla demoqchi bo'lsa nima bo'ladi arab tilida? Nim. Nam. Nam. Nam bakiron va qum bakiron. Erta uxla, erta tur degan hikmat bor. Tish cho'tkasi. Misvak. To'g'ri. Joy namoz. Musallam. Yoki hozirgi zamonda ishlatilishi sujjada. Sajjada. Sajjada. U yerda. Hunaka. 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 Bu yerda bo'lsa yaqin masofaga nisbatan huna. Huna. Zal. Radhatun. Go'sht. Lam. Lahmun. Non. Xubzun. Kel. Ta'ala. Yodla. Ihfas. Eshik. Babun. Bab. Demak, ba'zi bir gaplarni men sizga o'zbekchasini aytaman, siz arabchasini aytishga harakat qilasiz. Joy namoz qayerda? Aynal musolla. To'g'ri. Zalga kir. Udhulir rodhata. To'g'ri. Salim darsni yodlayapti. Salim yahfazud darsa. To'g'ri. Ber qalam taroshni. Hatil mibrata. To'g'ri. Salim choy ichyapti. Salim Salimun yashrabush shaya. Salim yashrabush shay. Uyda kim bor? Man fil bayti. Hovlida kim bor? Man fil dari. Qahvani shakar bilan ich. Ishrobil qahva bis sukkari. Barakallohu fik. Ijlis. Rahmat sizga, o'tiring. Demak, mabda'ul qiro'a darsidan navbatdagi 6-chi darsimizni o'rganamiz. Demak, 6-chi dars arab tilida ad-darsu sadisu. 6 raqami arab tilida sittun deyilsa-da, lekin tartib sonda 6-chi deb aytilishi bu yerda o'zgarib ketadi, sadis deb ishlatiladi. Mana yozilishi. Ad-darsus sadisu. 6-chi dars. Demak, lug'atlarni o'rganamiz. Saurun. Saurun
Who kiss? Demek oy nomlarini birida ham sabr oyi degan joyi bor. Shu sabrdan olingan. Demek çüçük s bilan talaffuz qilinadi. Savr hukiz degani. Dikun Dikun Horoz. O'zbek tilida iste'molda dakan xoroz degan so'z bor. Shu xorozlarni xorozi degani. Ya'ni ikki marta dik qaytarilyapti. Dik dakan bo'lib. Demak, dik xoroz, dakanni eslasak, xoroz lug'ati esimizga tushadi. Navbatdagi lug'atimiz kalbun. Kalb bu it degani. Kalbun it. İtte kichkinasi bo'lsa, demak kuchuk deyiladi. Bu yerda kalbun it ma'nosida. Farasun. Farasun ot. Miniladigan ot. Farasun ot. Yasihu. Qichqiryapti. Bu hozirgi kelasi zamon fe'li. Qichqiryapti. Bu yasihu fe'li faqat xorozga nisbatan ishlatiladi. Masalan, boshqa hayvonlarni yoki odamni qichqirishiga nisbatan emas, aynan faqat xorozga tegishli. Xoroz qichqiryapti bo'lsa, addik yasihu deb ishlatiladi. Demak, lug'atlarimizni o'chirishdan oldin men yana bir marotaba takrorlab beraman. Ad-darsu sadisu 6-chi dars. Savrun hukiz, dikun xoroz, kalbun it, farasun ot, yasihu qichqiryapti. Yangi lug'atlarni yozish uchun doskani o'chirib olamiz. Keyingi lug'atimiz baqaratun baqara sigir demak baqara sigir Qur'oni Karimda eng katta sura Baqara surasi deb nomlanadi. Demak, o'zbek tilidagi ma'nosi sigir degani ekan. Baqara degani. Xo'p. Muhrun Toychoq
Muhrun toychoq. Ya'ni otni balası toychoq deyiladi. Ya'ni bu lug'atni esda qoldirish uchun ko'pincha muhrlar dumaloq shaklda bo'ladi. Otni, ya'ni toychoqni oyog'i ham dumaloq shaklda bo'lgani uchun muhrun deb eslab qolishga harakat qilamiz. Ayjilun buzoq. Buzoq demak sigirni balası ayjilun deyiladi. Yuguryapti yarkodu. Demek hazır ki kelasi zaman fe'li yuguryapti, yuguradi. Yuguryapti, yarkodu. Yarkodu, yuguryapti. Dajajatun, tovuq. Dajaja tovuq. Demak, buni ko'proq takrorlasak, xayolimizga jo'ja degan so'z keladi. Dajaja, dajaja, dajaja. Demak, o'zbek tilidagi jo'ja so'zi arab tilidagi dajaja so'zidan olingan. Ana men, anta, sen, huwa, u. Xo'p, lug'atlarimizni qaytarib olamiz. Baqara sigir, muhrun toychoq, ayjilun buzoq, yarkodu yuguryapti, dajajatun tovuq, ana men, anta sen, huwa u. Mata qachon? Mata qachon? Min dan qo'shimchasi, demak bu qo'shimcha. Dan qo'shimchasi, masalan, utlubil ilma minal mahdi ila lahadi. Beshikdan qabrgacha ilm izla deganda minal mahdi bishik dan qo'shimchasini beradi.
اخرج اخرج çık degani bu buyruq fe'li. O'tgan zamonda xoraja, hozirgi zamonda yaxruju, uxruj buyruq fe'li. Ya'ni hozirgina yuqorida xorij degan so'zni o'tdik. Demak, bu tashqari degan ma'noni beradi. Demak, chiqish tashqariga nisbatan ishlatiladi. Masalan, xorij xabarlari bo'lsa, tashqari, ya'ni chet el xabarlari deb o'zbek tilida iste'molda ishlatiladi. Demak, lug'atlarimiz mata, qachon, min dan qo'shimchasi va oxirgi lug'atimiz uxruj, chiq, buyruq fe'li. Demak, mabda'ul qiroa kitobidan 6-dars lug'atlari bilan tanishdik. Mana shu lug'atlar yordamida tekst tuzishga harakat qilamiz va arabcha tekstni o'zbek tiliga, o'zbekcha tekstni arab tiliga tarjima qilamiz. Hozir esa sarf darsiga o'tamiz. Demak, Taysirus sarf kitobidan biz o'tgan darsda o'tgan zamon fe'lini majhul shaklini o'rgangan edik. Buni o'tgan darsni talabalarimizdan birlaridan so'rab ko'ramiz. Tafaddal. Demak, o'tgan darsimizda mozi fe'li daroba urdi degan ma'noni beradi. Shuni majhul qilish uchun nima qilish kerak? Biz avvalambor oxiridan oldingi harfni kasra qilib olamiz va undan oldingi har bir harakatli harfni zamma qilamiz. O'shanda doriba hosil bo'ladi. Demak, daroba doribaga aylanadi. Ma'nosi nima bo'ladi? Urildi bo'ladi. Urildi. Bir erkak. Urildi bir kishi. Kishi. Shuni 14 siyg'ada tuslanardi. Xuddi ma'lumi kabi. Tuslab beringchi. Doriba, doriba, doribu, doribat, doribata, doribna. Doribita, doribtuma, doribtum, doribati, doribtuma, doribtunna. Doribtu, doribna. Doribtunna nima degani? Urildingizlar ko'p ayollar. Siz ko'p ayollar. To'g'ri. Doribtu. Urildim. Doribu. Urildilar ko'p kishilar. Barakalla. Rahmat sizga. Ijlis. O'tiring. Demak, yangi darsimizga o'tamiz. Bugungi o'tadigan darsimiz fi'l mudari'. Ya'ni hozirgi, kelasi, zamon fe'li. Fe'l mudori
Hozirgi kelasi zamon fe'li. 14 xilda tuslanadi va atayna harflari bilan boshlanadi. Demak, alif, te, yo, nun harflaridan birortasi bilan boshlanishi shart hisoblanadi. Mana bu 4 harf muzoriat harfi, fe'li muzorining harflari deb nomlanadi. Chunki fe'li muzori mana shu harflardan birortasi bilan boshlanganligi uchun. Demak, tuslab ko'ramiz. Yadribu. Ma'nosi uryapti. Uryapti bo'lsa hozirgi zamon, buni kelasi zamon qilib uradi desak ham bo'ladi. Demak, arab tilida yadribu ham hozirgi, ham kelasi zamon ma'nosini bildiradi. Uryapti u bir kishi. Yadribani. Uryapti. U ikki kishi. Yadribani. Yadribuna. Uryaptilar. Ular ko'p kishilar. Demak, mana bu uchalasi muzakkar hisoblanadi. Ya'ni muzakkar erkak jinsiga oid. Shuni ayol jinsiga oidini yozamiz. Ayol jinsida demak, yadribu emas, tadribu bo'ladi. Fe'l muzorida demak muannaslik alomati boshiga chiqib oladi va mana shu t-dan uni muannas ekanligini bilib olamiz. Uryapti. U bir ayol. Tadribani. Uryapti. U ikki ayol. Yadribna. Uryaptilar. Ular ko'p ayollar. Demak, mana bu uchalasi muannas hisoblanadi.
Ya'ni ayol jinsiga oid. Darsimizni demak boshidan takrorlab olamiz. Fi'l mudori hozirgi kelasi zamon fe'li hisoblanadi. Chunki yadribu deganda uryapti hozirgi zamon yoki kelasi zamon qilib uradi deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Bu muzori fe'li alif, te, yo, nun harflaridan birorta harf bilan boshlanishi shart hisoblanadi. Bu to'rtala harf muzoriyat harflari deb nomlanadi. Tuslanishi yadribu uryapti bir kishi, yadribani uryapti ikki kishi, yadribuna uryaptilar, ular ko'p kishilar. Endi shuni muannas shakli ayol jinsiga oid. Demak, bu yerda yadribu bo'lsa, mana bu yerda tadribu t bilan boshlanishi muannas ekanligini bildiradi. İkkilikde yadribani edi. Bu yerda tadribani uryapti u ikki ayol. Yadribnada uryaptilar ular ko'p ayollar. Yana yo bilan boshlanyapti. Bu yerda muannasni ko'pligini qo'shimchasi na muannas ekanligini bildirib turibdi. Buni bu shakl qolib hisoblanganligi uchun pishiq puxta yodlab olishga harakat qilamiz. Masalan, yozyapti bo'lsa ham xuddi shu tarzda tuslanadi. Yaktubu, yaktubani, yaktubuna, taktubu, taktubani, yaktubna. O'qiyapti demoqchimiz. O'qiyapti desak ham xuddi shu shakl. Yaqra'u, yaqra'ani, yaqra'una, taqra'u, taqra'ani, yaqra'na. Va hokazo arab tilidagi barcha tuslanadigan fe'llarni mana shu shaklga solsak, u tuslanib o'zini ma'nosini beradi. Shuning uchun qolipni pishiq va puxta yodlab olishga harakat qilishimiz kerak. Demak, tuslanishini 14 ta degan edik. Biz 6 tasini o'tdik. 3 ta muzakkar, 3 ta muannasni qolgan 8 tasini Xudo xolasa keyingi darsimizda o'rganamiz. Darsimiz mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.